Assalomu alaykum. Voqealar, tafsilotlar yangi davr informatsion dasturida. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda. Davlat test markazi tomonidan abituriyentlarga yangi qulayliklar joriy qilinyapti. Xotin-qizlar bandligini ta'minlashga e'tibor. Namanganda 100 ish o'rni yaratildi. Arju universiteti yangi binoda o'z faoliyatini boshladi. O'z jig'ildoni foydasi yo'lda odamlarni sovuqda qo'ygan shaxs. Termizda reportaj. Yevropada yangi koronavirusga qarshi emlash kampaniyasi jadal davom etmoqda. Keyingi yillarda davlat test markazi tomonidan abituriyentlarga qulaylik yaratish uchun yangiliklar joriy qilinmoqda. Vaholanki, avvallari bu borada ko'plab muammo va e'tirozli holatlar bo'lgan. 2021-2022 o'quv yilida abituriyentlar uchun qanday o'zgarish bo'lishi kutilmoqda? Muxbirimiz davlat test markazi mutaxassislariga murojaat qildi. Abituriyentlar uchun yaxshi yangilik. Endilikda ta'lim yo'nalishlarini tanlashda cheklov bekor qilinishi mumkin. Ya'ni 2021-2022 o'quv yili qabulida yoshlar test sinovi topshirgan fanlar majmui mos keladigan xohlagan ta'lim yo'nalishlarini tanlashi mumkin bo'ladi. Albatta, bu hali taklif. Yangilikdan ko'zlangan maqsad o'g'il-qizlarni o'qishga kirish imkoniyatini kengaytirish. Bu holat esa ularning bitta yo'nalishga o'qishga kira olmagan taqdirda, ya'ni bal yetmagan taqdirda keyingisiga kirish, o'qishga qabul qilinish imkoniyatini kengaytirishi mumkin. 2012 yil Samarqand davlat tibbiyot institutiga oliygohga kirgan bo'lsam, vaqtda faqatgina bitta yo'nalishga hujjat topshirish imkonimiz bor edi. Shu ham bir yilda bir marta. Bu albatta biz talabalar o'sha vaqtda abituriyentlar uchun juda katta cheklov bo'lardi. Hozirda esa ko'plab, demak, yo'nalish ochilganimiz uchun bu abituriyentlar uchun o'zini kuchini sinab ko'rish va boshqa yo'nalishlarda o'zini, demak, bilim saviyasini, demak, yanada oshirishga katta imkoniyatlar yaratdi deb o'ylayman. Biz bilamizki, puxta tayyorgarlik ko'rgan va bilimli yoshlargina har qanday sinovlardan o'ta oladi va talaba bo'ladi. Davlat test markazi tomonidan taklif etilayotgan yangilik, ya'ni abituriyentlar 5ta emas, balki cheklanmagan miqdorda ta'lim yo'nalishlarini tanlashlari ham bu yoshlar uchun yana bir imkoniyatdir. Vazirlar Mahkamasiga taklif kiritilgan. Agar shu takliflar inobatga olingan taqdirda cheklanmagan miqdorda abituriyentlar ta'lim yo'nalishlarini tanlash huquqiga ega bo'ladi. Agar cheklanmagan miqdorda ta'lim yo'nalishlarini tanlash imkoniyati berilgan taqdirda ham o'sha fanlar majmuasi ketma-ketligi bir xil bo'lgan ta'lim yo'nalishlarinigina tanlash imkoniyati beriladi abituriyentlarga. Ko'pchilikni joriy yilda tashkil etiladigan qabul jarayonlari hamda test sinovlarida tushadigan savollar ham qiziqtirmoqda. Bu borada qanday yangiliklar bor? Asosan test savollari o'sha abituriyentlarning fundamental bilimlarini aniqlash maqsadida berilib, unga majburiy fanlarga 2.1 ball, ta'limga yo'naltirilgan fanlarga esa 3.1 ball beriladi. Majburiy fanda O'zbekiston tarixi, ona tili, matematika fanlari bor. Ularga har biriga 15tadan jami 45ta savol beriladi. Ta'limga yo'naltirilgan fanlar esa ular 2tani tashkil qilib, ularga 3.1 ball beriladi. Jami umumiy 105ta test sinovlarida savollari mavjud bo'ladi. Yana bir yangilik, endilikda maktablardagi bitiruv imtihonlari natijalari ham oliy ta'lim muassasalariga kirishda hisobga olinar ekan. Bu qanday tartibda amalga oshiriladi? Maktabda ta'lim olayotgan o'quvchilarning 6 yillik bahosini oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishida ham inobatga olish vazifasi berilgan. Ushbu formulasi ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining qaror loyihasi vazirlik va idoralar bilan kelishilgan holda loyihasi ishlab chiqildi. Bugungi kunda ushbu qaror loyihasi xalq muhokamasiga qo'yilgan. Bir so'z bilan aytganda, bu kabi o'zgarishlar o'g'il-qizlar uchun qulaylik yaratib, ularni yanada ilmli bo'lishiga xizmat qiladi. Surayyo Otayeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar. Jamiyatda ayollar va yoshlarning rolini oshirish hamda bandligini ta'minlash kun tartibidagi dolzarb va muhim masala. Buni prezident topshirig'iga asosan ayollar va yoshlar daftarlari shakllantirilgandan ham ko'rish mumkin. Mahalla xayriya jamoat fondi Namangan viloyati bo'limi qoshida tashkil etilgan mahalla iftixori unitar korxonasi tikuv sexlari faoliyatini yo'lga qo'ydi. Natijada Kosonsoy va To'raqo'rg'on tumanlarida 100 nafar xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. Kosonsoydagi filialda 60ta yangi ish o'rni yaratilgan bo'lsa, To'raqo'rg'on tumanining Oqtosh mahalla fuqarolar yig'indagi filialda hududdagi 40 nafar ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan xotin-qizlar ish bilan ta'minlandilar. O'zimga bu soha juda yoqadi. Bu yerda hamma sharoitlar bor, mavjud. Bundan xursandman. Qilayotgan ishim o'zimga yoqadi.
shu yerda mehnat qilib, oilamiz daromadiga hissa qo'shayotganimdan xursandman. 3ta farzandim bor. Uyda tikuvchilik bilan shug'ullanardim. Endi men oqtashmi fido ochilgan tikuvchilikka ishga qabul qilishdi. Ishlarimiz yaxshi, sharoitimiz yaxshi. Mazkur loyihalarni amalga oshirish uchun jamoat fondi tomonidan 600 million so'mdan ziyod mablag' yo'naltirildi. Quvonarlisi yangi sexlarda prezidentimiz murojaatlarida belgilab berilgan vazifalar o'z ijrosini topmoqda. Ya'ni ish yuritayotgan tadbirkorga mahalladan 5 nafar qizlar biriktirilib, ustoz-shogird yo'nalishida kasbga o'rgatiladi. Ularga bandlikka ko'maklashish markazi 2 oy davomida stipendiya to'laydi. Hunarni egallagan yoshlar shu sexda ish sifatida mehnat qiladilar. Korxonada ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz momoq sochiqlardan iborat. Xalat, sochiqlar ishlab chiqaryapmiz, eksportga yo'naltiryapmiz. Bu yerda 30 kishi ish bilan ta'minlandi. Ularning asosiy qismi yoshlar va ayollar daftariga tushgan fuqarolar. Ayni paytda har ikki korxonada tayyorlanayotgan mahsulotlar eksportga yo'naltirildi. Mahalla xayriya jamoat fondi tumanlardagi chekka qishloqlarda mana shunday kichik ishlab chiqarish sexlarini ko'paytirish, shu orqali aholi bandligini ta'minlashga hissa qo'shishni maqsad qilgan. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar. Yoshlar masalasi mamlakat siyosatining muhim bo'g'inidir. Ularning bandligini ta'minlash, kasb-hunarga o'qitish, tadbirkorlikka layoqati bor o'g'il-qizlarga o'z faoliyatlarini yo'lga qo'yishiga ko'maklashish ustuvor vazifalar sanaladi. Bu borada ularga imtiyozli kreditlar ajratish kabi turli masalalar bo'yicha mas'ul tashkilot xodimlari tomonidan zarur chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Muxbirimiz mavzuni Toshkent shahri misolida davom ettiradi. Respublikamizda 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar soni 18 milliondan oshgan. Shundan 1 million 200 ming nafardan ortig'i Toshkent shahri yoshlaridir. Poytaxtimizning barcha tumanlarida 2021 yil davomida yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimini joriy etish bo'yicha chora-tadbirlar dasturlari ishlab chiqilib, ijroga qaratildi. Xususan yoshlar bilan mahallabay ishlash tizimini samarali tashkil etish maqsadida ishchi guruhi shakllantirildi. Ishchi guruhi tomonidan Toshkent shahrining barcha tumanlari mahallalarida o'rganishlar olib borilmoqda. Birgina Uchtepa tumani misolida gaparadigan bo'lsak, bu yerda 116 ming nafar yosh qayd etilib, shulardan 1124 nafari ishsiz ekanligi aniqlangan. Ularning kasb-hunar egallashlariga ko'maklashish, tadbirkorlikka jalb etish maqsadida 1+1 dasturi doirasida yoshlar tashkilot va korxonalar rahbarlari hamda faol tadbirkorlarga biriktirilmoqda. Ish topolmayotgandim, o'zimga emas. Men Uchtepa hokimiyatiga murojaat qilgandim. 1+1 loyihasi bo'yicha ishga joylashtirishdi. Bu ish joyi poligrafiya sohasiga mo'ljallangan. Meni biriktirib qo'yishgan tadbirkor meni bu ish bilan ipidan ignasigacha o'rgatib kelmoqda. Kelajakda shu soha bo'yicha tadbirkorlik qilishni niyat qilib qo'ydim. 1+1 loyihasi bo'yicha mana ushbu xodimimizni ishga oldik. Hozirda yaxshi o'rganib kelyaptilar. Bizani ko'rsatmalarimizni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri bajarish jarayonlarida hammasini uyaltirmasdan olib kelyaptilar. Bajonidil shu sohani o'rgatishga harakat qilaman. IT yo'nalishiga qiziquvchi yoshlar ham e'tibordan chetda qolayotganligi yo'q. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti talabasi Javohiddin Hasanov Uchtepa tumanidagi 14-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchilar uchun o'quv kurslarini tashkil etib, ularga dasturlash sirlari o'rgatib kelmoqda. Hozir yoshlarimizda IT sohasi bo'yicha juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib berilgan. O'sha imkoniyatdan keyin foydalangan holda shu maktabga kelib dars to'garaklarini tashkil qildik. Kelajakda asosiy maqsadim imkoniyati cheklangan bolalarga bepul dars o'tish. Hozirda ham shu narsani yo'lga qo'yamiz. Imkoniyati cheklanganlarga hozir tuman hokimiga taklif berdim. Ya'ni foizsiz to'lashga imkoniyat yaratib berishlarini, ya'ni o'sha bolalarga noutbuk olib beraylu, ertaga bizga ko'p foydali keltiradi. Faqat foizsiz to'lashga taklifim bildirgan edim. Ularga bu g'oya juda ham yoqdi. Hozirda 15 ta kompyuter olib berish niyatidalar. Yosh tadbirkorlarning muammolarini ijobiy hal etish, ularga keng imkoniyatlar yaratish borasida ham ishlar tizimli ravishda amalga oshirilmoqda. 2016 yildan beri boshlaganman ish faoliyatimni tikuvchilik sohasida. Oldingi ishxonamiz Yunusobod tumanida bo'lgan. Sharoiti unchalik talabga javob bermasligi tufayli Uchtepa tuman hokimligiga ariza bilan chiqib, joy so'rash maqsadida murojaat qilganimda, murojaatimni ijobiy hal qilib berishdi. Yoshlar mehnat guzaridan 2 ta joy ajratishdi. Bu yerda hozirgi vaqtda 20 turdan ortiq tekstil mahsulotlarini bolalar uchun ishlab chiqarmoqdamiz. Prezidentimiz raisligida yoshlar bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etish chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida O'zbekistonda yoshlar muammolarini o'rganish vazifasi Davlat xavfsizlik xizmatiga topshirilib, bu bo'yicha mas'ullarga tegishli topshiriqlar berildi. Shahribonu Hojiyeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.
Kuz qish mavsumida odamlarning issiqlikka bo'lgan ehtiyoji tabiiyki ortadi. Ayniqsa shu yili ayni yo'nalishda qator muammolar borligi yuzaga chiqib qoldi. Aksariyat olis hududlarda aholi tashkilotlar uchun maxsus bazalarga arzonlashtirilgan ko'mir mahsulotining yetkazib berilishini esa yaxshi tashabbus deb baholash mumkin. Ammo mana shunday vaziyatda ham o'z jig'ildoni foydasi yo'lida ish tutganlarga qanday ta'rif berishga ham o'ylanib qolamiz. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Qish mavsumi uchun aholiga sotilishi rejalashtirilgan ko'mir mahsulotlarini belgilangan narxda emas, aksincha o'zi erkin narx qo'yib, noqonuniy sotgan fuqaroning qonunga xilof harakatlariga vaqtida chek qo'yildi. Gap shundaki, Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Termiz tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergov oldi tekshirishida Termiz tuman ko'mir ombori sobiq mudiri o'zining moddiy javobgarligida bo'lgan 107 tonna 32.1 million so'mlik briket ko'mir mahsulotlarini sotib yuborib, tushgan pul mablag'larini kirim qilmasdan o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilganligi fosh etildi. Bundan tashqari, 1 kilogram briket ko'mir mahsulotining aholi va tashkilotlarga sotish narxi 330 so'mdan belgilangan bo'lsa-da, javobgar shaxs har 1 kilogram ko'mir mahsulotini 500 so'mdan hisoblab, jami 40870 kilogram ko'mir mahsulotlarini 20 million 300 ming so'm qimmat narxlarda fuqarolarga sotayotganligi aniqlangan. Qilmish qidirmish dedilar. Endi bir kun bo'lsa ham foydamni ko'ray qabilida ish tutgan bu kimsa qonun oldida javob beradi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib bormoqda. Odatda aholi gavjum hududlarda, ya'ni bozorlar va metrodan chiqish joylarida kirakashlar manzilga yetkazib qo'yish bilan bog'liq xizmatlarni taklif etishadi. Gohda esa mijoz talashib, ular o'rtasida nizolar ham tez-tez yuz berib turadi. Navbatdagi ana shunday nizo Chorsu buyum bozori avtoturargohida yosh yigitlar o'rtasida yuzaga keldi. Achinarlisi, ulardan biri og'ir tan jarohati olgan. Chorsu buyum bozori avtoturargohidan Chorsu Keles yo'nalishida qatnovchi Damas avtomashinalari haydovchilari o'rtasida yuzaga kelgan janjal pichoq qo'llashgacha yetib bordi. 15 minutcha turib odam oldim. 3ta odam oldim, ya'ni 3ta odam olsam to'lardi. Bolani tanimas edim. Yo'l olsan so'kib ketdi-da, so'kib ketdi. Janjal o'shandan boshlanib ketdi. O'sha cho'nchagimdan oldim-da, qo'rqitaman dedim. U qo'lini mana qilib kelib qoldi-da yana menga. Keyin o'sha paytda kirib ketib qoldi-da. 2-3 minglik yo'l kira uchun talashishdan kelib chiqqan janjal tufayli haydovchilardan biri Toshkent tibbiyot akademiyasining ko'p tarmoqli klinikasiga chap ko'krak qafasiga teshib kiruvchi sanchib kesilgan jarohat, ya'ni 1-2 darajali gemoragik shok holatida olib kelingan. Arzimagan yo'l kira uchun tortishish har ikkala yigitning kelajagiga ta'sir qildi. Shahintohur tumani 3-sonli ichki ishlar bo'limida mahalla ahli va ushbu yo'nalishda qatnovchi haydovchilar ishtirokida o'tkazilgan jinoyat muhokamasida yosh yigitlarning qiziqqonlik orqasidan qay kuyga tushishgani haqida so'z bordi. O'zidan yosh kattaroq shaxs unga nisbatan qandaydir huquqbuzarlik sodir qilsa, kuchi yetmasdan turib pichog'ini chiqarib uribdi-da. O'sha pichog'ini urmasa ketib qolardi shu. Lekin uchinchida pichoq borligi uchun og'ir jinoyat sodir bo'ldi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Shahintohur tumani 3-sonli ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov harakatlari olib borilmoqda. Xabaringiz bor, COVID-19 ning Britancha shtammi yurtimizda qayd etilgan. Vaziyatdan kelib chiqib, jamoat hamda ish joylarida tibbiy niqobni to'g'ri va doimiy tarzda taqib yurish, ijtimoiy masofani saqlash talab etiladi. Xo'sh, niqoblarning sifatini qanday bilish mumkin? Muxbirimiz ayni mavzu haqida so'z yuritadi. Pandemiya hayotimizni o'zgartirib yuborgani rost. Masalan, tibbiy niqoblar, ya'ni xalqona aytganda maskalar har birimiz uchun doimiy hamroh bo'ladigan jihozga aylandi. Aslida koronavirusdan himoyalanishning gigiyenik talablaridan biri ham niqob taqishdir. Xabaringiz bor, o'tgan yilning mart oyida tibbiy niqoblar ishlab chiqarish, tayyorlash hamda realizatsiya qilish uchun litsenziya talab etilmaydigan bo'ldi. Ular Sog'liqni saqlash vaziri buyrug'i bilan tibbiy buyumlar ro'yxatidan chiqarildi. Xo'sh, tibbiy niqoblarga nisbatan qanday talab qo'yildi. Ular qanday standartlar asosida ishlab chiqarilishi kerak? Shu kungacha tadbirkorlar hammasi o'zini tashkilot uchun tashkilot standarti asosida ishlab chiqarishgan. Takrorlanuvchanlikni oldini olish va yana ham sifatni yaxshilash maqsadida O'zbekiston Respublikasi davlat standarti ishlab chiqildi Yevropa normalari asosida va ushbu standartda ko'rsatilgandek bakterial filtratsiyasi ushbu tibbiyot niqoblarida 95%dan 98%gacha bo'lishi belgilangan. Undan past bo'lgani bakteriya o'tkazib yuborish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Hozir sotuvda niqoblarning turli tumanini topish mumkin. Hatto bolalarbop nusxadagilar yoki mashhur brendlar logotipi tushirilganlari ham bor. Yurtdoshlarimiz yoshiga va didiga mosini tanlaydi. Paxtadan qilingan,
shularni ko'proq taqishadi, ko'proq olishadi. Yuvib yuvib taqishgan, mana bu antiseptiklarni sepib, havo olishga yaxshi. Endi hamma ham o'zini cho'tkaga qarab oladi. Lekin biz har doim ham sotuvchilarga eng sifatlisi, viruslarni ushlab qolish darajasi yuqorisi qaysi degan savolni beravermaymiz. Ochig'i qaysi maska yaxshi va xavfsiz ekanligini hamma ham bilavermaydi. Biz bu borada mutaxassisga yuzlandik. Maskalar har xil turi mavjud. Hozir ko'chalarda ham ko'rgan bo'lsangiz, mana bir qavatli trikotaj matodan tikilgan maskalar ko'pchilik taqiyotdi. Endi biz bunaqa niqoblarni tavsiya qilmaymiz, sababi niqoblarda me'yor hujjatga qo'yilgan talab eng kamida 3 qavatli va o'rtasida filtr qiladigan qavat bo'lishi kerak, majbur. Noto'qima matodan bir qavatli niqoblar ham mavjud. Ularni ichidagi filtr elementi mavjud emas va u hozirgi kunda bakteriyani umuman o'tkazib yuboradi va to'g'ri, lekin nafas olishga oson, lekin shuni ichida bakteriya ham o'tib ketadi. Ko'p maskalar, mana e'tibor bergan bo'lsangiz, rangli bo'ladi maskalar va ular allergiya yoki hid tarqatadi. O'zidan sababi o'sha ishlatilayotgan kraskasi, bo'yog'i bo'yog'ining sifati past bo'lishi mumkin. Demakki, tibbiy niqoblarni eng sifatlisini tanlash o'zimiz va oila a'zolarimiz salomatligini muhofaza qilishning muhim omili. Afsuski, maskalardan butunlay voz kechgan ham yurtlarimiz ham yo'q emas. Unutmaylik, biz hali ham pandemiya davrida yashayapmiz. Yurtimizda yoshlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasi oshib bormoqda. Oliy ta'lim muassasalari soni 130 taga yetgan. So'nggi paytlarda xorijiy muassasalarning O'zbekistondagi filiallari ham ancha ko'paydi. Ular qatorida Janubiy Koreya bilan hamkorlikda tashkil etilgan Adju universitetini e'tirof etish mumkin. Mazkur ta'lim dargohi bu yildan talabalarni qabul qildi. Endilikda universitet talabalari yangi ta'mirdan chiqqan o'quv binolarida tahsil olishadi. O'quv yilining va yangi binoning ochilish marosimidan Azizaxon Ilyosxonova xabar qiladi. Universitet uchun hozirlangan yangi o'quv binosi sifatli ta'lim uchun barcha qulayliklarga ega. O'quv auditoriyalari, majlislar zali, sport zali, tamaddixonalar o'quv yiliga shay holatga keltirilgan. O'quv metodik baza ham talab darajasida shakllantirilgan. Adju universitetida arxitektura, qurilish muhandisligi, elektrotexnika va kompyuter muhandisligi fakultetlari mavjud bo'lib, ushbu fakultetlarga jami 420 ta talaba o'qishga qabul qilindi. Qurilish muhandisligi fakultetiga qabul qilindim. Men shu universitet bitirgandan keyin O'zbekistonda o'sha yo'l, ko'prik binolarini sifatli darajada hozirgi zamon talabiga javob beradigan darajada qurilish bo'lishi yo'qsam qo'shmoqchiman. Asosiysi Adju bitiruvchilari o'qishni tugatgach xalqaro diplomga ega bo'lishadi. Universitet hozirgi reytinglar ko'rsatkichlari bo'yicha dunyoning kuchli 500 talik oliy ta'lim muassasalari qatorida turadi. Kundalik hayotimizni mana bunday gadjetlarsiz tasavvur qila olmaymiz. Sensorli telefonlar katta yu kichikning yaqin ko'makchisiga aylangan. Bular navigatsiya ilmining dastlabki ko'rinishlari, Navoiy asarlarida uchraydi degan fikrga qanday qaraysiz? Bugunning zamonaviy qurilmalari Alisher Navoiy bobomiz davrida tilga olingani har kimni qiziqtirsa kerak. Azizbek Qurbonov navoiyshunos olim bilan shu haqda suhbatlashdi. Talabalik davrimizda badiiy adabiyotda ilmiy texnik progress degan fan o'tilar edi. Mazkur fan adabiyotda texnikaning tasvirlanishi, ilmiy kashfiyotlar, ularga nisbatan badiiy qarashlarni o'rganar edi. Samarqand Davlat universiteti o'qituvchisi, filologiya fanlari nomzodi, dotsent, navoiyshunos olim Sobirjon Tohirov Farhod va Shirin dostonida qiziq tasvirni uchratganligini ta'kidladi. Qizig'i unda bugungi zamonaviy telefonlardagi xususiyatlar aks etgan. Farhod jomda 7 iqlimni namoyon qildi va 7 iqlimni bir-biridan ajratdi dedi. Mamolik jilvasidan ko'zni yopdi, kim Yunon mulkin ul jom ichra topdi. U boshqa mamlakatlardan ko'zini yopdi, chunki uning asosiy maqsadi Suqrotning g'orini topish edi. Shuning uchun Yunon mulkining o'zini, Yunon iqlimini o'zini ajratib oldi. Keyin Yunon iqlimidan o'zi turgan g'orni topdi. Endi agar mantiqan o'ylab qaradigan bo'lsak, xaritada tog'ni topish qiyin. Shuning uchun u Yunon mulkining o'zini kattalashtirib, undan o'zi turgan tog'ni topdi degan xulosaga kelishimiz mumkin. Keyingi qadamda Farhod o'sha o'zi turgan tog'dagi hamma g'orlarni birma-bir kuzatib, Suqrot yashaydigan g'orni topdi dedi Navoiy. Va bu bilan ham to'xtab qolmasdan Farhod o'zi turgan joydan Suqrotgacha boradigan yo'lni aniqlab oldi. Buning uchun endi tabiiyki inson zamonaviy til bilan aytganda navigatsiya ilmidan xabardor bo'lish kerak. Shu yo'l bilan o'zi turgan joydan to Suqrot g'origacha, Suqrot yashaydigan g'origacha boradigan yo'lni u
jomda, ya'ni bu zamonaviy til bilan aytganda ekranda belgilab oldi o'zi uchun va shu yo'l bilan u Suqrotni g'orini borib topdi. Navoiy bobomizning ijodiy kashfiyotlariga e'tibor qaratish bugun nafaqat navoiyshunos olimlar, balki o'zbek tilida gaplashadigan, o'zbek madaniyatiga daxldor bo'lgan har bir insonning kundalik vazifasiga aylanmog'i lozim. Zero bobokalarimiz Hazrat Navoiy shaxsiyati, uning ijodiyoti bashariyat uchun bitmas tuganmas xazinadir. Hazbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar. FHDYO organlarida 2020 yilning noyabr oyida farzand tug'ilganligi haqidagi guvohnomani olishda kompozit tizim yo'lga qo'yilgan edi. Vazirlar Mahkamasining qaroriga ko'ra 2021 yilning 1-fevral sanasidan boshlab farzand tug'ilganda olinadigan guvohnoma uchun davlat boji endilikda suyunchi pulidan olinadigan bo'ldi. Mavzuni batafsil muxbirimiz Diyora Kamoliddinova davom ettiradi. Pulilik yaratish maqsadida hozir farzandingizni tug'ilganligini qayd etish bilan bir vaqtni o'zida suyunchi puliga ma'lumotnoma berilardi. Hozir ma'lumotnoma berilmaydi. Aksincha shu yerda o'zimizda Xalq banki kassirlari o'tirishibdi. Ulardan bemalol bizdan hujjatni olganingizdan keyin suyunchi pulni ham olib ketishingiz mumkin. Endilikda fuqarolardan tug'ilganlik haqidagi guvohnomani olish uchun to'lov talab etilmaydi. Gap shundaki, joriy yilning 1-fevralidan boshlab Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan FHDYO bo'limlarida tug'ilganlik holatini qayd etish vaqtida davlat bojini to'lash bekor qilindi. Bola tug'ilgan vaqtdan boshlab o'sha tug'ilgan joydagi tibbiyot muassasasi tomonidan tug'ilgan bola to'g'risidagi ma'lumotlar tug'ilganlik va o'limni qayd etish elektron axborot almashinuvi tizimi orqali tug'ilgan bola va ota-onasi haqidagi ma'lumotlar FHDYO organlariga yuboriladi. Ushbu ma'lumotlar kelib tushgandan so'ng 3 ish soati ichida tug'ilganlik haqidagi guvohnomani tayyorlab beriladi. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali tomonidan nikoh qayd etilgani yoki nikohda turmasligi to'g'risidagi ma'lumotnomani onlayn olish xizmati ham yaratilgan. Bu xizmat turidan foydalangan fuqarolar nafaqat o'z vaqtlarini, balki mablag'larini ham tejash imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Ushbu xizmatdan bugungi kunga qadar Toshkent shahri bo'yicha jami 37373 nafar davlat xizmati ko'rsatilgan bo'lib, shundan 2561-tasini elektron arizalar tashkil etadi, ya'ni salkam 7%ini. Mutaxassisning bergan ma'lumotiga ko'ra, ushbu onlayn xizmatdan foydalangan fuqarolarga 10%lik chegirma taqdim etiladi. Diyora Kamoliddinova, Nodir Xolmatov, yoshlar. Ayni damgacha sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shular edi. Yana efir orqali ko'rishguncha. E'tiboringiz uchun rahmat. Aloqa kayfiyat doimo hamrohingiz bo'lsin. Xayr.